qo'llaringiz o'ro tushgan biz yero. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aso xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, xasalarimizga xafa bo'lishuq. Boshlaganga hayron bo'lmanglar, xafa bo'lishuvni boshqacha boshlashga qaror qildim bugun. Assalomu alaykum, Zo'rta va muxlislari xafa bo'lishi yo'q. Ko'rsatuvni muxlislari Sanjar, marhamat salomlashingiz mumkin va ko'p gapirishga haqqingiz yo'q. Yo'q, assalomu alaykum, xafa bo'lishi yo'q, ko'rsatuv muxlislari Abdurahmon Mamulonov. Buf, deb boshladilar. Namunaga boshlamayman. Bizda hamkorlarimiz bor, mana shu kameradan berayotgan, kichkina kameradan berayotgan mikrokam savdo belgisi hamkorimiz Abdurahmon aka. Yana vodiyga. Yana vodiy. Yana Namangan. Bugun kimni tushirishdi, kimni xafa qilishdi deb o'ylayotgan bo'lsanglar kerak. Bu inson pinagini ham buzmadi, xafa bo'lishuvdan. Chunki bu inson hayoti davomida ko'p xafa bo'lishuv bo'lganda bu inson. Ko'p, ko'p yoshida ko'p xafa qilgan. Yoshlik emas, hayot davomida, ijod tomonida, ish paytida, boshqa yerda, hamma yerda ko'p bo'lganda. Siz yaqin zarbalar. Bu bizga qilgan xafa bo'lishuv bo'lib qoldi, buni oddiy kichkina. Oddiy. Yengil. Ha, sallamidilar, endi o'tib ketdilar. Lekin qutildilar, oson qutildilar. Oson qutildilar. Taklif qilamizmi? Taklif qilamiz. Juda ham serqirra ijodkor, futbolchi, aktyor, biznesmen, deputat Yoqub Ahmedov. Assalomu alaykum, keling Yoqub aka. Assalomu alaykum. Uchta ukani akasi, assalomu alaykum. Sizni ovora qildim, ming bor uzr. Namangandan tashrif buyurdingiz shu Toshkentga. Siz o'zingizga bemalol yaxshi bo'lishingiz uchun xafa bo'lishuv choylari toza ichib ko'ravering. Xafa bo'lishuv choylari savdoda yo'q, xudo xolasi chiqib qoladi. Tez kunda. Yoqub aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Hammalarga sog'lik, salomatlik tilayman. Doim sog' bo'linglar. Xush kelibsiz Yoqub aka. Xushvaqt bo'ling. Shu kuni qalay bo'ldi? O'ylamadingiz-a, xafa bo'lishuv jamoasi Namanganga borib, yana sizni klinikangizda xafa bo'lishuv qilib ketadi deb xayolingiz kelmadi? Bu xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvni to'g'risi muntazam bo'lmasa ham, lekin kuzatib turardim. Chunki kimikin bugunga o'lja. Qanaqa bo'ldi-kin deb kuzatib yurardim, lekin aynan Namanganda va o'zimizni klinikada men bugungi ko'rsatuvda o'lja bo'lishimmi, xayolimmi, xayoliga ham kelmagandi. Yo'q, lekin Abdurahmon aka Namanganga borganimizda yordamchilari, klinikadagi doktorlar hech kim yo'q. Mumkin emas, mumkin emas, qo'rqamiz. Agar shu Odil Ahmedov bo'lmaganda siz bilan xabar bo'lishib qolmasdik. Bosuringlar. Men javob. Yoqubjon akangga o'zim aytaman dedilar. Bo'ldi dedi. Gazmi dedi, u gaz dedilar. Yordamchilaringiz farqi yo'q aka. Uka aytuvdi, sotib ketishdi sizni. Yoqub Ahmedov xafa bo'lishuvdi. Odil Ahmedovga rahmat. Odil aka, keyingi siz bo'lishingiz mumkin. Ehtiyot bo'ling. Assalomu alaykum, xafa bo'lishuv jamoasi Namangan shahriga keldik. Hozir assalomu alaykum. Okay. Telefon qilgan biz edik sizga. Mana shu mikrofonlarimiz taqqos sizga. Xafa bo'lishuv jamoasi Namangan keldik, okay? Yaxshi-da. Bular Yoqub Ahmedov, klinikada yordamchisi bo'lish kerakansiz, okay? Bizni Toshkentdan xafa bo'lishuv olamiz deb kelganmiz. Sizning yordamingiz kerak. Yoqub aka bilan bitta hazilimiz bor. Shuna klinikaga ochib bersiz bo'ldi xonalarni. Yo, bilasizlar, jag'irlar yomon. Xo'p, hozir Odil Ahmedovga telefon qilib, Odil Ahmedov, bo'ldi, hazil qilavering, men o'zim aytaman, siz xo'p deysizmi? Ha, unda xo'p deyman. Bo'ldi, sizga ham o'tadi, Odil Ahmedov. Bo'ldi, men Odil aka ham o'tadi. Yo, siz Yoqub aka bilish kerak emas, Odil aka. Yo, Odil aka. Odil aka, hozir o'zim aytaman. Assalomu alaykum, Odil aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, aka? Men Sanjarman, Zo'r TV kanalidan, xafa bo'lishuv ko'rsatuvdan. Sanjar, qalaysiz? Bizi keldik Namanganga. Mana Ma'murjon akam oldilar turibmiz. Xafa bo'lishuv qolilik desam-yu qo'rqaman. Jahllar yomon deyapti. O'zingiz tushuntirib oling. Mana. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Odil aka tuyimiz hozir, yaxshimi? Ha, Ma'murjon. O. Bo'ldi, unda sekin. Akamlar kafiyatiga qarab, vaziyatga qarab bir naqlavor, yordam beraver. Bo'ldi, keyin turasiz orqamizda. Hop. Kelgan, kelgan, men o'zim ham aytib ketdim. Odil aka, rahmat. Sog' bo'ling. Ha, bo'ldi. Ha, hop. Okay. Aytib qo'yishiyo. Ertaga o'sha yerda ko'rishamiz endi. 7 da o'sha yerda bo'lamiz. Ko'rishamiz. Rahmat. Olamizda gap, olamizda qolsin. Ha.
Canız keldilar. Hamma kameralarga motor beringlar. Bank kuzatishni boshladim. Ichkaridachi, ichkaridagi kameralarga motor berilganmi? Ichkarida hammasi yaxshi. Hamma kameralarga motor bor. Bu sivitliğinin gece bir mağarayı soğuk gitti. Bizim mağarayı zeka kopuyordum gece. Ne oldu? Bırakken şöyle oturalım. Sivitliğin mi? Hmm. Operasyonla bu işini böyle yaptı işte. Böyle yaptı. Böyle yaptı mı? İlk gece 5 lira buldum. Ha. Bunu yani 6 lira rejilaştırıyamız. Buldu. Bunu da sen işlerini kurulur ki. Kiralı sen çakıramı sana. Hmm, baktı. Baktı. Larga yetilik rursinlar, tushuntirilgan gaplarni sekin yetursin. Jo'natib yubordik, ssenariyni yana tushuntirib qo'ydik. Bitta bemor o'tdi, qizcha yosh, kichkina, shu uyqumda kasallik qilib olgan, o'tkazib olgan, ota-onasi yaxshi qaramagan. O'tgan ayda 10-12 kun bo'ldi. Benim şu kızcağını ona siz ben buraya yaklaşık bir şey ya. Doğru olardı o zaman mamam buraya tutuyor. Şu yerde mi? Hı, taşat buraya yaklaşık bir şey yok kurumu. Ne böyle çakırıcı? Kine? Assalamu alaikum. Yaşım size sığdırınca. Yaşım sıla. Rahmat. Ha, bir mal ol. Çakırar mı sen onu? Hop, senin amına mı hızmat? Kızım mazası yok diye kasar. Doktorla tergali kliye uladı diye şey vardı. Şu an çok hazır bize de ona kaşarat yok diye. Fakat çıkar var mıyla iltimas. Şarayet var hazır fakat turmuş ortağım kettile taşkenge. Maşine satkeni. Pul ap geledile hala halise. Hazır kasa değil, kasa ki tula okul diye şey vardı. Kim çıkar var mıyla yaptı? Xodimlar izdi, kassaga to'lov qil deyishyapti hozir. Sen. Siz bu narsalarni o'ylamang. Xo'jayiningizni chaqiring. Bo'ldi, men qolgan to'lovlarni mayli men doktor klinikasini nomidan o'zimiz imtiyoz qilib beramiz. Yaxshi bo'ladi. Shundaymi? Ha, yo'q, bunga mart ishini qildilar lekin. Ha, o'zi Abdurahmedov bilan gaplashganimizda ham aytuvdilar, akam qo'ynlari bo'sh, ishonadilar deb. Chiqartirib olmaydi. Tepada yotibdimi, reanimatsiyada? Tepada reanimatsiyada. Men doktorlarga o'zim ham yaxshilab tayyorlab qo'yaman. Yanada bundan ham yaxshilab qarashadi. Siz bemalol qizingizga qarang, bu narsalarni o'ylamang. Men hozir tayyorlayman. Xo'jayiningizni chaqiring. Aha, xo'pmi? Keladilar, xo'p. Chaqirib olavering, bu pul shart emas. Reyzamızı oxşadı. Yordamchilarni huzuriyle. Jonat ordi. Qizim mazal so'ldi, kasal. Doktorlar targ'alik qilib o'ladi deyishdi. Bunga qarang. Hozirgi qizi holati qanaqa? Ogir bo'lib turib. To'lov qil degan uyalmadilar emi? Ha shu narsani menga masraf qilib ko'rmadingmi? Vaziyat yaxshi emas ekan, moliyaviy tarafdan sharoiti yo'q ekan. To'lov qillaring chiqib ketilaring qilmasalaring dedilar emi? Sizning asl kassa. O'sha narsani masraf qilib ko'rmaysanlarmi? O'sha qolgan necha kun yotadigan bo'lsa, 10 kun yotadimi, 12 kun yotadimi, mana hisobimni yozib qo'ylaring. Tushundingmi? Bugungi syomkamiz tugadi. Yoqubaga ketganlardan keyin hamma kameralarni yig'ishtirib, mehmonxonaga boramiz. Assalomu alaykum. O'ljamiz 1 soatlarda kelarkanlar. Kameralarni ovozdan to'g'irlab, o'zingizlar bekim olinglar. Biz tayyormiz.
Olcamız gözdele bolla. Bolla gördük kötü tomuz. Sağlığınız yaxşı mı? Çerçemeyebilirsin. Yaxşı mı? Dinç misiniz? Ben o az yine plopke geldim. Hani 200 dolar. Maşinamda sotken iket oldum. Avans verişti. Kulak olası ertiğinde hücretlerine natarızı gendiyken koyan püllüyem. Opke birem akol izgi. İsminiz kim? İsmim Akmalcan. Akmalcan öyle. Sizden bir akın pul suradı mı? Yok indir. Pul suradı mı? Siz pullu olayın. Masız ayı olayız var mı? Gablaştı abi. Bu pul kerak emas. Mana aytdim-ku, bizning nomimizdan, aka, klinika nomidan, aka, biz qizingizga nimaki kerak bo'lsa qilyapmiz. Dordan pulga ishlatasiz. Shop qo'ying, aka. Bu narsa to'g'ri kelmaydi. Shop qo'ying. Tamom, aka. Aka, rahmat kattakon. Arzimaydi. Qizim bilibdi, men 10 kunlik pul olmaganingizni. O'zi ham sizga rahmat aytmoqchi. Vaqtingiz bo'lsa, iltimos chiqib shu qizimga ham bir o'zingiz gaplaringizni gapirsangiz, rosa ko'ngil ko'tarilib xursand bo'lardi. Mayli. Unda siz chiqavering, men xabar olib qo'yaman. Xo'p bo'ladi. Rahmat sizga kattakon. Sog' bo'ling. Xo'p, rahmat. Xo'p, xo'p. Mamajon. Xo'za otasi kirdi. İltimos qilyapti. Kızım bilan uchrashing deyapti. Chiqsin bo'ladimi? Bizga mumkin emas, u yuqumli kasal. Chiqsinizmi yo'q, bo'lishi mumkin. Shunga alohida yotsaganmiz. Hamshirlar ham shu himoya kiyimni kirib, ko'rinib qilib chiqdi. Iloji bordir. Bo'pti, chiqsangiz himoya kiyim kiyib olasiz, maska ham kakurni kiyib olasiz. Paketdan bu yo'lga gaplashasiz. Ichkari kirib ketmaysiz, maskangizni yechmaysiz. Kiyimingizni yechib olmaysiz. İzolatsiyadami hozir? İzolatsiya olib qo'yganmiz alohida. Uyqumli kasalmi? Xo'p. Havo tomchi qaray yemib bo'ladi. Nafas olasiz, u nafas olgan joydan siz nafas olsangiz ham yuqasiz. Sizga ham yuqadi. Qani ketdi. Kirib chiqaylik. Kechot bo'lasiz. Ketdik. Reanimatsiyaga ketishyapti, bo'lib qoldinglarmi? Bildik. Ishqilib kichkina aktrisa qiz ishontirsin-da. Bo'ldi, o'sha tolsa kerak. 2 kundan beri tayyorlayaptilar, zanjir ekan. Nefes alkalı yutkaldığından o telefonu keserdik ki bunu aldık için sizi bu formaya kilitli zannedeyim ama lansız kimi kilitli oluşumuzu doğru geliyor. Kim de kimi sorup oldu mu? Ha? Böyle. Kim? Kisan kralama? Kim kralama? Lekin Hanoi zonada artık utanmaz. Paketi bir oldu yapışarsın. Bu mu kim? Ha bu. Ana zaman olabilir. Bazı muhabbetlerde devam ediyor. Evet.
Hazır, yaxşı mısınız? Sonrağınız yaxşı mı? Siz nə götürməyə yapsınız? Ana, mayı çıxdırsın, nə? Şunuyuz, çıxdırsın. Mayı zarafını alasın, gidelim. Yapsı götürürüm. Çıxdırın, yaxşı. Yoxum ana kimisiniz? Ha, mən yoxum ana kimisiniz? Yoxum maske izləyəcəyəm, hamma maske də yürüb də qorxub getməyəm mən. Xoq. Xoq bələt. Mənə... Şəndiyiz mə? Ha, mən sizdən əgəmə. Şəndiyiz mə? Ha, mən sizdən əpəyədəm kimi, öz izləyəsiz. Mazas yo'q, kasal. Doktorlar tarbiyalik qiling, o'ladi deyishyapti. Nadomatki yaratganga yolvorib deya olmasman. Murg'ak jonim qaytib ber, ular seni o'ldirdi, endi borib hammasini Allohimga aytib ber. Nadomat ki yaratkanga yolvorib deya olmasman. Murg'ak jonim qaytib ber, ular seni o'ldirdi, endi borib hammasini Allohimga aytib ber. Notinchlik peshonasi. Doktorlar tayyormi? Ha, tayyorda ishini o'rtasi turibdi. Bo'ldi, kirg'izuringlar sal vohma qilishsin. Ha? Yo'q bo'lmi jarak? Men boruvdim. Sizga aytdim, bu zonaga kirish mumkin emas. Qizim, sen qo'rqmagin-a. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q bo'lmi jarak? Bu bemorimizda. Qo'rqitmaydi-a? Yo'q, yo'q. Qizim, sen qo'rqma. Havo tomchi orqali yuqadigan kasallikmi? Kasallangan bemorimiz. Sizga yuqish ehtimoli yuqori va sizdan analiz olishimiz kerak. Marhamat, o'tiring. Qizim, sen qo'rqma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Amin qo'ysanglar chi. Aka, o'tiring. Analizdan tayyorlangan burun nimalardan analizdan olamiz. Yo'q bo'lmi Janovich? Qo'rqyapti. Oxirgi marta ogohlantiraman. Yo'q bo'lmi Janovich? Gel, buraya sıfatı bana etkilerini kulağa sorayım. Oturayım. Analizini ayarlayayım. İzlediğinizden ayarlayayım. Maskeniz yiyeyim içi var, sunu üstüge. Gelin, şu kızla ağa oldu size. Muamma okumaylık. İzlediğinizden onu kalayım. Yürüyün. Bu konuya onu çıkayım. Tanrı geçip geçip at düşü koridorge. Koridorda uzun kutu olama. Taş karı geç yine. Namanganda yurganingni eshitdim, lekin mana klinikama kelib xato qilish xayolimdan yo'qdi. Bu haqiqatan kasalmasmi? Kasalmas, kasalmas. Yoqub aka, bu loyihamiz bilan sizni ustingizdan kulmoqchi emas edik. Umuman, unaqa niyatimiz bo'lmagan. Endi hozir shunaqa bemorlar ko'pda, o'sha pulga, doriga muhtoj yoki ba'zi bir klinikalar bor, ba'zi bir doktorlar bor, pulingiz bo'lmasa qaramaydi. Nimaga chiqarib yubormadingiz? 10 kunlik pulni o'zingiz to'ladingiz. Faoliyatimizdan kelib chiqib, haqiqatan ham bu holatlar bizda ko'p uchragan. Shuning uchun menga bu hech qanday bir shubha paydo qilmagan holat bo'ldi-da. Yaxshilikda qilingan maqsadga yetdik. Mana shu bemorlarga yordam qilish biz uchun katta bir oliy bir qo'yilgan maqsad. Bir tomondan qoyil qoldim. Operatsionniga kirib, reanimatsiyaga kirib olish xayolimni bir ko'chasiga ham bir ozgina kelmagandi. Yaxshi, Odil Ahmedov bizga yo'q demadilar.
Yoqub aka, sizga yana bitta savol. Nimaga siz o'sha qizni etishdi? Sarafallarda o'ralgan, animatsion yotibdi. Kirsangiz kasal yuqadi deyishdi. Nimaga kirdingiz? Qo'rqmadingizmi? Nima sabab bo'ldi o'sha kirishdan? Qizni bitta gapi sal bir yurakni teshib o'tadigan gap gapirib o'tib ketdi-da. Mandan hamma qochyapti. Sizni muxlisizman. Sizni ko'rgim kelyapti. Hamma doktorlar ham, ota-onam ham mana oldimga maskalar bilan mana bunaqa holatda kiryapti. Iltimos, siz maskani olib tashlab kiring degan gap endi kichkina chaqaloq gapirsam endi o'zimni bozorga soladiganda holat bo'lib qolmasin dedim. Endi Allohga tavakkal kirdim-da. U payt o'ylanmas ekan. To'g'risi bunaqa holatda endi bir yoshgina go'dak bemorligini ko'rib, qo'llarga kapinisini ulab qo'ygan holatda kasallar menimcha nafaqat men, boshqa odamlar ham bu esdan chiqarib olsa kerak. Yoqub aka, sizga rahmat. Namangandan bizani xafa bo'lishini studiyasiga tashib yurganingizga rahmat. Xafa bo'lishga ko'rsatdan xafa emasmisiz? Yo, albatta xafa emasman. Bu holatda to'g'risi eng xursand bo'lgan joyim oxirda xafa bo'lishga ko'rsatib ekan. Qiz bola kasalmas ekan. Kasalmas ekan. Shu mana bu bolacha sog'lom ekan. Sog' salomat ekan-ku. Ana shuning uchun bu sog'lig'ini ko'rib xafa bo'lish yo'q. Menga hech qanday bir salbiy ta'sir qilmadi. Xodimlarimni ham mana shu qiz haqiqatdan yolg'on kasalligi uchun to'g'risi kechirdim. Hamma narsani xursand bo'ldim shu kasalmas ekan. Ilohim hech kim kasal bo'lmasin. Kasal bo'lmasin. Hamma umri uzoq bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin, sog'-salomat bo'lishsin. Lekin Odilaga zahtiyot bo'ling. Endi siz ham bir yordam berasiz Odilagani xafa bo'lishga. Albatta. Hozir nomingizni almashib olamiz. Odila har bir sir sanoatlarini, qayerda qanaqa nozik tochkalarni men bilaman. Ha, siznikini ham bilardilar. Siznikini ham ulardan eshitdik biz. Odil. Qaragan san. Odilaka, yomon bo'ladi. Bir odam zarba, bir odam zarba. Yoqub akamdan bizdan. Yoqub aka, tashrif uchun rahmat. Odil Ahmedov, agarda keyingi safar siz bizni kameramiz chiqib qolsangiz, xafa bo'lishib deymiz. Lekin meni niyatim o'sha bekor kelmadi. Xafa bo'lishib ko'rsatuvga boshlovchi bo'lish. Sanjarni tushiraman, keyin ketaman ko'rsatuvdan. Odil aka, keyingi safar siz bizni kameramiz chiqib qolsangiz, xafa bo'lishib. Advi turma, Odilaga ko'chib ketadilar. Xafa bo'lishoq, xafa bo'lishoq. Xatlarimiz qalbiz biroq, qalblaringiz o'rtishdan biz yiroq. Ozmoz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, xatlarimizga xafa bo'lishoq.